Assalomu alaykum azizlar, tomosha qilayotganingiz Toshkent telekanali va payshanba oqshomida doimgidek Toshkent teleloyihasi aynan sizning mehmoningiz. Bugun Abdulla aka Said Kamolov sizning xizmatingizdalar. Sizda imkoniyat bor, demak, ko'nglingizni xijil qilayotgan, qandaydir sizni qiynayotgan savollarga bugun javob olish imkoniyatingiz bor. Muhimi ruhiy holatimiz. Agarda ruhiy holatimizda sokinlik bo'lsa va barcha savollarga javoblar olinsa, umid qilamizki, bizni jismoniy harakatlarimizda ham mana shu ruhiy holatimiz kabi sokinlik o'rnashib oladi. Azizlar, yana bir karra barchangizni Toshkent teleloyihasida xush ko'rdik, Abdulla aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ko'rsatuvni kutdingizmi? Ha, albatta. Albatta. Bilasizmi, psixologlarning kasali bo'lsa kerak, haliga ruhiy madad, ruhiy yordam haqida gaplashinglaysa, xursand bo'lib ketadi odam. Xursand bo'lasizmi? Juda ham. Va Abdulla aka, bilasizmi, bugun ko'rsatuvga kelishdan avval shunday aynan psixologiyaga oid bo'lgan manbalarni o'qib keldim va bir narsa meni e'tiborimni, diqqatimni tortdiki, demakki, moddiy holatimizni yaxshilashimiz uchun biz bizni xafa qilayotgan ma'lum bir gina qudratlarga sabab bo'layotgan muammolarni qo'yib yuborishimiz kerak ekan. Qo'yib yubormasdan olib yurishimiz xafagarchiliklarimiz hattoki bizni ruhiy holatimizga va moddiyatimizga ham ta'sir ko'rsatar emish. Albatta, shak shubhasiz. Albatta. Bu aslida ham shundaymi? Izohlab. Ha, xuddi shunday. Qarang, men kechagi kundan boshlamoqchi edim. Kechagi kun xalqaro kechirim kuni bo'lgan ekan. Aynan nimani qachon kechiramiz? Biz kimdir xafa bo'lganimizda, kimgadir alamzada, kimgadir nafratimizni ushlab qolganimizda albatta kechirib yuborish kerak ekan. Bu qadimdan bor narsa, haligi xafachilikni ham 3 kundan ortiq ushlamagan, azani ham 3 kundan ortiq ushlamagan degan narsa, o'sha qadimda ota-bobolarimiz shu sirni bilishgan ekan. Nimaga? Ayniqsa buni yaqinda o'sha psixologiya kitoblarida men topdimki, 3 kundan ortiq ushalgan gina qudrat qalbni, ya'ni ong osti deymiz, ilmiy tilda o'shani chuqur qatlamlariga kirib ketar ekan. Bu emotsiya degani, ya'ni xafachilik emotsiyasi. Yaxshilab joylashib oladi. Joylashadi, o'tirib oladi va shu narsani o'ziga torta boshlar ekan. Ya'ni ong osti men xafaman degan narsani hissiyot tarqatar ekan. Insonni hayotida qanday voqea hodisalar ro'y beradi? Nima o'ylasakmi yo nima harakat qilsakmi? Biz nima his qilsak biz qanday hissiyot tarqatsak, biz xuddi shu hissiyot tortib olar ekamiz. Ana endi men xafa bo'ldim, 3 kundan ortiq kimgadir xafachilikni ushlab yuribman-da, men xafaman. Inson katta antenna, bioenergetik maydoni bor. Men atrofga nur tarqatyapman deylik. Men xafaman, men xafaman, men xafaman. Bu haligi suvga qirg'oqdan turib suvga tosh tashlasangiz, to'lqinlar tarqalib borib qirg'oqga urilib to'lqin yana o'ziga qaytadi. Toza fizik hodisa. To'lqin bizdan xuddi shunaqa tarqalar ekan. Men xafaman deb tarqalsam, atrofimdagi odamlarga bu urilar ekan-da, ulardan xuddi shu to'lqin keladi. Ya'ni yana meni xafa qiladigan holatni men o'zim yarata boshlar ekanman shu yerda. Abdulla aka, qarang, biz ham bizga kelayotgan to'lqinlarni qabul qilishimiz kerak. Ya'ni kim bu qo'ng'iroqlar bor? Azizlar, faolroq bo'ling teleekranlaringizda. Demak, telefon raqamlari keltirilgan, eslatib o'tamiz. 71 kodi bilan 244-01-41. Biz nima uchun mana shu telefon raqamlarini keltirib o'tdik? Chunki sizda imkoniyat bor, bemalol mana shu raqamlarni terib biz bilan bog'lanishingiz mumkin va psixologimizdan o'zingiz uchun kerakli bo'lgan va muhimi bepul bo'lgan maslahatlarni olish imkoniyatini qo'lga kiriting, to'g'rimi? Baribir biz moddiyat haqida gaplashni juda ham yaxshi ko'ramiz. Azizlar, bizda esa birinchi qo'ng'iroq egasi bor. Qabul qilamiz. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz, marhamat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzimisiz? Assalomu alaykum. Sizlarni tarjimasizmi? Xayrli kech. Sizga beramiz bo'lgan savolim bu oilaviy haqida savol. Juda ham ko'p bu erkaklarni, yigitlarni, ayniqsa hozirgi paytda uylangan yigitlarni dardini gapirmoqchiman. Hammada har xil vaziyat bo'lyapti. Juda ko'p ayollik, kelinlik, kelin uyga qaynona qaynonasini xizmat qilish kerak, erini aytganda qilish kerakda. Lekin erkak kishilar shu ayollar shu kelindan ko'ngliga qaraydi, lekin degan joyi bor. Kelinlar shu narsaga e'tibor qilmasdan qaynonaga, qaynotaga e'tibor bermayotgan bo'lsa yoki turmush o'rtog'iga, eriga gap masalan, insonni qo'llash qattiq berdi, urush berdi, ba'zan xotin qizlar qo'mitasiga chiqishadi, mahallaga yuborishadi, keyin mahallaga yetib kelib, ayollarga va ayollarga shunaqa
ayollarga himoya o'rni berib qo'yishyapti. Lekin endi aytmoqchi savolim, ayollarni qanaqa qilib yosh kelinlarni hozirgi paytda qanaqa tarbiyalash bo'ladi? Birozgina aloqa pand beryapti. Meni nazarimda shunday televizorning oldida turib bizga savolni yo'llayaptilar. Azizlar, eslatib o'tamiz, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatish va savol yo'llash imkoniyatingiz bor. Mumkin bo'lsa savolni yana bir karra ta'kidlab o'tsangiz. Demak, bizga xabar berishlaricha hozir aloqa pand berdi, uzilib qoldi. Aynan yosh oilalarda kelin-kuyov munosabatlari o'sha kattalarga hurmat meni nazarimda. Qanday qilib shuni tiklab yo tartibga solish mumkin meni nazarimda? Avvalambor savolingiz uchun rahmat, lekin bu bizning eng dolzarb mavzu manimcha kelin uyga kelinlarni qanday tarbiya qilish mumkin, ayniqsa yosh kelinlarni. Tarbiya qilish uchun eng asosiy narsa manimcha bu yerda kelin bilan kuyovning o'rtasida hech bo'lmasa do'stlik munosabati bo'lishi kerak, qandaydir paydo bo'lishi kerakki, mayli mehr muhabbat keyin paydo bo'lar. Lekin buni uchun bizda o'zbekchilikda milliy urf-odat qanaqa? Kuyovni onasi man topgan qizga uylanasan deydi. A kuyov o'sha qizni yoqtirmasligi mumkin-da, yoqtirmaydi, faqat onamni rozi qilish uchun mayli shu qizga uylanaman deb rozi bo'ladi-da, buni kelin his qiladi-ku. Aytaylik, kelinga balki kuyov ozgina yoqqandir, mayli deb u ham xo'p deb erga tegar, yoki kelinni ham ota-onasi majbur qilib yoqtirmasa ham unga erga tegdimi, o'rtada do'stlik, mehr muhabbat yo'qmi, kelin o'sha uyga xonadonga bo'ysinmaydi, uni qanaqa qilib majburlabmi? Faqatgina mehr orqali. Ha, faqat mehr, faqat qanday mehr? O'sha kuyov hech bo'lmasa do'stona munosabati bo'lishi kerak kelinga. Nimaga? Chunki bo'lajak farzandlarini onasi sifatida hurmat qila olsagina, ayol ana o'shandagina u ham hurmat qiladi. Ruschada qakoy privet, takoy otvet. Biz qanday salom bersak, shunday alik olinadi. Bu kelinni ham to'g'ri tushunish kerak. Yangi xonadon keldi-da, avvalambor o'sha kuyov bolaga qaysidir jihatlar bilan yoqish kerak, to'g'rimi? U yerda yana ikkita kamida odam bor, qaynota bilan qaynona. Hali shirin ovqatlarini qilib qaynotaga yoqsa, uyni saranjob sarishta qilib qaynonaga yoqish kerak. Kelinni bo'ynida juda ham og'ir vazifa bo'ladi bunaqa holatda-da. Agar kelinda eriga nisbatan katta mehr muhabbati bo'lsa, kelin har qanday qiyinchilikni yengib o'tadi. Eplab ketadi. Har nimani eplaydi, hammasini eplaydi. Ayol kishining kuchi juda ko'p, 40 baravar kuchi ko'p degani bu rost, lekin bittagina shart bor. Kelinga ham xuddi shunaqa mehr muhabbat va hurmat bo'lish kerak. Agar bu narsalar yo'q bo'lsa, kelinni hech qanaqa yo'l bilan tarbiya ola olmaysiz. Qari Abdulla aka, endi shu yerda yana bir savol tug'ildi. Deylikki, qaynona qaynotadan ana shunday ko'plab, tonnalab mehr kelyapti deylik, ammo turmush o'rtog'idan olinayotgan mehr chegaralangan. Bunday holatda qanday bo'ladi? Ayolning ruhiy holati. Ayolning ruhiy holati menga juda ko'p kelishadi, ya'ni o'sha kelinni qalbidagi resursi, kuch-quvvat yetguncha chidaydi. Nimaga? Haligi kuyovni ota-onasini tashab ketishga ko'zi qiymaydi, yuziga oyoq qo'ymayman, shuning uchun yashayman deydi, yashaydi. Lekin bilasizmi, aynan shunaqa kelinlarda sog'lom avlod paydo bo'ladi. Nimaga? U er tomonidan xorlik va xo'rlikdan o'ta boshlaydi, o'shani qalbida mehr-muhabbat bilan va minnatdorchilik bilan o'tkaza olsa, hayot tomonidan unga sog'lom farzand berilar ekan. Nimaga? Chunki juda ko'p aytaman, siz bilan gaplashganmiz, haligi homiladorlik paytida qalbida minnatdorchilik, mehr-muhabbat bo'lsagina shu hissiyotlar homilaga farzand ko'tar ekan. Agar uni o'rniga xafa bo'lishlar, eriga bo'ladigan norozichilik, da'volar, nafrat hissiyoti va bor-bor tajovuz hissiyoti bo'lsa, bular hammasi homilaga shunaqa jiddiy yomon ta'sir qilar ekan. Eng kichkinasi bu qaysar farzand tug'ilar ekan. Juda qaysar, juda injiq bo'ladi. Eng katta variantda esa qandaydir jismoniy nosog'lik, nosog'lom farzand dunyoga kelib qolishi. Ya'ni nogironlik ham bo'lishi mumkin. Albatta. Autizm, DCP bilan tug'iladiganlar hozirgi vaqtda juda ko'payib ketgan. Aqli sustlikmi? Shunaqa narsa, bitta narsa bor. Zamedlenное развитие deyiladi, ya'ni aql rivojlanishini susaytirilgan holat qandaydir. O'zbekcha shunaqa aytsak, bilganimcha aytay. Demak, yosh kattalashib boraveradi, ammo aql o'smay qoladi. O'smay qoladi. Bu hammasi homiladorlikda ayolni eriga, qaynonasiga, qaynatasiga, qaynsingliga, umuman hayotga, odamlarga bo'lgan munosabatiga asoslangan bo'lar ekan. Qarang,
Endi bir xil ishonyapti, bir xil ishonmayapti. Ishonayotganlar berilgan tavsiya va maslahatlarga ko'ra ishlab, o'z ustida ishlab, haligi bolalarini ham taqdiriga yaxshi ta'sir qilib, hatto o'zlarini erlariga, qaynonalariga ham ijobiy ta'sir qila bilishdi. Endi Abdulla aka, endi bevosita yana o'sha mavzuga qaytadigan bo'lsak, umuman olganda, gina qudrat va xafagarchiliklar deb olishimiz ham mumkin. Va bizda yana bir qo'ng'iroq egasi bor ekanlar, marhamat, eshitamiz savolni. Assalomu alaykum. Allo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Alaykum assalom. Rahmat. Rahmat. Men telefonlayotganim, so'rovim shu narsaki, qarindoshchilik rishtasida xafagarchilik bo'lsa, o'z jigaringiz o'zingizga xusumat qilsa-da, mana men kechirdim, Alloh yo'lida kechirdim deydi. Uni qasizda bu menda yo'q narsa deydi. Lekin kurs-kursga tushganda, baribir shu tug'yon bo'lib sizni o'zingiz yursansiz. Nahotki o'zimni jigarim, nahotki shu ishni qilgan degan narsa bo'ladi. Shu ichimdagi tugunni qanday osonlashtiradi? Rahmat, savolingiz uchun. Juda ham zo'r savol berdingiz. Qarangki, bundan 2000 yil avval payg'ambarlardan biri aynan muqaddas kitoblarda shu so'zlarni yozib ketgan ekan. Sizni dushmanlaringiz sizni eng yaqin insonlaringiz bo'ladi. Qaysi ma'noda? Biz eng yaqin insonlarimizdan mehr muhabbat bilan minnatdorchilik kutarkanmiz. Agar mehr muhabbat ola olmasak, menda agar muammo bo'lsa, men mehr muhabbat olish uchun yaqinlarimga xizmat qilib, ularga yaxshilik qilishga harakat qilaman. Ya'ni tashqi dunyoda buni qilyapman, lekin ichimda agar da'vo bo'lsa-chi, nima menga yaxshi qaramayapti? Nima menga yaxshi so'zlar, gaplar gapirmayapti? Demak, yonimdagi yaqin insonni men qilgan harakatimga qaramas ekan, u yaqinimdagi inson meni ichimda kechayotgan hissiyotlarga javob qaytarar ekan. Ya'ni men u insonga ichimda da'vo munosabati qilsam, lekin o'ziga aytmayapman. U his qiladimi, nima bo'ladi? His qiladi, qalbi bilan his qiladi-da, o'zi bilmagan holda yomon tarafini ko'rsata boshlaydi. Men undan battar yaxshiliklar qilib, uni papalab, o'pib, surkalab, erkalab, shunaqa qilib, ya'ni men aytaman, bunaqa paytda men yaqin insonimni qalbiga, qalbimda sajda qila boshlayman. Qo'pol qilib aytganda shunaqa. Chunki yaratgan Parvardigordan boshqa kimnidir qo'yish mumkin emas. Men qalbimda o'sha insonni qo'y sajda qila boshladimmi? Haligi odam o'zini eng yomon tarafini ko'rsatadi, menga orqasini o'giradi. Albatta. Bu ham Alloh tomonidan borliq tomonidan qilinadi. Bog'lanib qolmaslik. Ha, ha, ha. Meni qalbim o'sha insonni qalbi bilan chambarchasi yopishib qolmasligi uchun u menga yomon tarafini shunday ko'rsatganda men qalbim bilan qo'yib yuborishim kerak. Va shu yerda bilish kerakki, xafa bo'lmasdan yashash kerak. Ya'ni o'sha yaqin insoningiz. Bilingki, siz qanday yaxshi gapirsangiz ham, yaxshi muomala qilsangiz ham, u odam sizga tajovuzda xafa qiladigan munosabat qilayotgan bo'lsa, demak, o'sha tajovuz sizda bor. Sizda ichingizda dunyoga nisbatan borliqqa yoki juda bo'lmasa o'zingizga nisbatan. Ya'ni men aytayapman, odamlar yaxshi atrofdagilar men yomonman, meni kamchiligim bor. Men unaqaman, men ko'zingni taqaman, bo'yim past, o'zimni o'zim kamsitsam bu ham kibr bir turimi? Men shu to'lqinni tarqataman. Abdulla juda yomon, mehrga arzimaydi. Shunda bu to'lqinni eng yaqin insonim usharkanda, meni yana ham kamsitib bergura boshlaydi. Abdulla aka, men tushunmadim. Hozir o'ziga bo'lgan bahosi pastligi ham bu kibrga kiradimi? Kiradi, kiradi. Siz bilan bir gaplashdik, yana qaytaraman. Kibr ikki xil. Agar odam o'zini boshqa odamlardan yuqori tutsa, men aqlliroqman, men donoroqman, meni mehrim kattaroq desa, bu oddiy kibr biza biladigan. Ana endi odam o'zini boshqa odamlardan pastroq tutsa-chi, meni bo'yim past, men ko'zoyni taqaman, oqsaruvman, boshqa o'zbek millatiga o'xshamayman, aqlim pastroq, yo'q, menga arzimayman desam, xuddi shu to'lqinni men tarqatsam, menga xalqdan qaytadi, sen aqling past, bo'ying past, ko'zoyni esa balobatlar deb yerga urildimi, demak sizda bor shu kibr. Shuni hisobga olishingiz kerak. Uch xil yo'nalishdagi munosabatingizni tahlil qilib ko'ring. Avvalambor, borliqqa siz qanday munosabatdasiz? Bu dunyo juda ham yomon, bu dunyo mukammal emas, bu dunyo vahshiy deb agar siz o'ylasangiz, demak siz tashqi dunyoga, borliqqa ichingizda tajovuz bor. Shunda qaytadi bu narsa. Ikkinchisi, o'zingizga, agar o'zingizni mehrga loyiq emas, san nimadir qilmagan ishlarda ayblaydi odamlar. Men uni qila olmadim, buni qila olmadim, ulgurmadim, uylantira olmadim, erga bera olmadim, o'qiya olmadim. Bo'ldi, bunda ham siz tashqaridan tajovuz olasiz. Va
uchinchisi atrofingizdagi odamlarni ichingizda agar qoralasangiz. Men siz bilan yaxshi gaplashib o'tirman, voy Madina zo'rsiz deyman-da, ichimda kallas ishlamaydi deb. Agar shu hissiyot tushib o'tirsam, siz menga o'sha narsani o'zingizga tashlaysiz. Tushunasizmi? Hissiyot, xuddi boshida aytganimiz, biz hissiyotlar bilan yashaymiz. Qilayotgan xatti-harakat, gapirayotgan gap-so'z bu keyin oqibat xolos. Demak, ko'ngil, hissiyotlar birinchi navbatda, to'g'rimi? Albatta, hissiyot tarqatiladi. Abdulla aka, bizda yana bir qo'ng'iroq egasi bor ekanlar. Marhamat, efirga ulaymiz ularni. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Parkent tumani Changi qishlog'idanman. Xush ko'rdik jonli efirimizda, marhamat. Qarg'ish tekkan. Qarg'ish tekkan. Onaxon, sizdan iltimos, birozgina televizordan uzoqroq turib oling. Bilan tozalashsa bo'ladi. Qarg'ishmi? Qarg'ish aytotlar? Qarg'ish haqida gapiryaptilar. Qarg'ish tekkan. Tushundik. Bo'ldi, bo'ldi, tushundik. Rahmat, onajon, rahmat. Rahmat savolingiz uchun hozir javob berishga harakat qilamiz. Qarang, qarg'ish degani nima degani? Ya'ni insonga boshqa bir insonni salbiy hissiyotlar bilan emotsiyalarda aytgan yomon bildirilgan tilagi. Sen u bo'lib ket, bu bo'lib ket deydi. Bu salbiy hissiyot juda katta energiya bilan kelganda odamga ta'sir qiladi yo ta'sir qilmaydi. Kimga ta'sir qilmaydi? Agar inson qalbida mehr, muhabbat va minnatdorchilik bilan, ya'ni qalbi toza deymiz, hayotda quvnoq, pozitiv qarab yuradigan, kulib qaraydigan, xuddi boyiga aytgan uchta yo'nalish, borliqqa, o'ziga va atrofdagi odamlarga bir yaxshi munosabatda yuradigan, ijobiy munosabatda yuradigan odamga unaqa narsa ta'sir qilmas ekan. Xuddiki bu bir xibzi himoyada o'rilib turgan qobiqni haligini qaytarar ekan. Ana endi o'sha qarg'ish, issiq sovuq qilishlar, ko'z tegishlar kimga tegadi? Demak, xuddi boyagi mavzuyimiz boshi. Nimagadir xafa bo'lgan, nimagadir bir alamzadaligi bor, tushkunlikka tushgan, nafrati bor, hatto ichida tajovuzi bor odamlarga ana shu narsa qarg'ish boshqa begona insondan keladigan salbiy energetikani hujumi. U haligina hujumi ma'mi insonni boyga sanab o'tilgan salbiy emotsiyalar xuddi teshikchalarda joy qoldirar ekan. Shunaqa odamlar qarg'ishga uchrab qoladi. Endi albatta haligi odam bekor qarg'amagandir. Bu nimadir yomonlik qilgan, u qarg'ish qilgan. Bu qarz ikki qo'ldan chiqadi deyiladi. Bu odam nimadir yomonlik qilgani haligi qarg'ayotgan odamning ichida balki salbiy energetika bordir bo'y aytganda tajovuzi bo'lgani uchun bu tajovuzunga chiqargan, u noto'g'ri tushungan, o'zini kuchini qilmoqchi. Bilasmikan, qarg'agan odam ham yaxshi yashab ketmaydi-da, uni bolalariga qaytadi degan narsani bilamiz-a yo'q-mi? Chunki bu bumerang. Albatta, nima eksang shuni o'rasan. Borliqqa siz mehr muhabbat tarqatsangiz, sizga mehr keladi. Siz qarg'ish tarqatsangiz, u aylanib sizni farzandlaringizga uradi. Mana shu yomon energetika bilan yashaydigan insonlarning ruhiyati qanday bo'ladi, Abdulla aka? Ikki xil ruhiyat bo'ladi. Bu yaxshi, balki yaxshilik qilishni istar, yaxshi tomonga o'zgarishni istar, lekin qo'lidan kelmaydi. Odamlarda boyagi kibrga undaydigan narsa, Madina, men aqlliman, men bilaman deydigan narsa kibr birinchi belgisi bo'lar ekanda. Nima haqida bo'lmasin, men bilaman, menga o'rgatma deydi. Yoki o'rgatsang, men allaqachon bilaman buni deydi. Men aytaman, bilish bilan o'sha bilimni ishlatish boshqa narsa. Men biladigan narsamni bilaman deb aytmasdan turib ishlatsam boshqa narsa. Lekin men bilaman deyapman-da, karlayapman-da, ishlatmayapman. Va men o'z-o'zidan kibrga ketib qolamanmi? Ana o'sha kibrga ketganda bu xuddi boyaga aytganda mehr muhabbat va minnatdorchilik bilan yo'g'rilgan qobiqda teshikchalar paydo bo'lyapti-da. Tushunyapsizmi? O'sha teshikchalarni qanday qilib yopish mumkin? Bu haqida biroz keyinroq aytib o'tasiz. Hozir esa bizda yana bir mehmon borlar desak ham bo'ladi. G'oyibona bizga bog'landilar. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, qadrdonlar? Men sizlarga bir savol bermoqchiman. Men hayotda xursand, shukr bilan, sabr bilan yashayman. Faxrlanib bu dunyoga kelganimdan Allohga shukr, o'zimni meni tushunadigan xo'jayinim, mehribon bolalarim borligidan, oldimdagi yonimdagi hamma qadrdonlar, yaqinlarim menga yaxshiligini xursandchilik bilan qabul qilaman.
Şunu kursat kilerim kiledi. Münazı kazı Instagram var, Telegram var. Allah'a aşkına şunaki adamların arası da bu gönümge şükür ona kılıp kursat hemen diye. Şunlarsa kısam, menge kurs digip, bunlarsa bu kalış hafı var mı? Yo Allah uzun himayende bugün. Ben uzunini birgen nimetini şükür kılıp kursat var mı diyeyim mi? Siz ne mi deyisiz çünkü? Rahmat, juda ham zo'r savol berdingiz. Savolingizdan ovozingizdan ko'rinib turibdi, ijobiy energetikadasiz, pozitivni, ya'ni siz ijobiy energiya tarqatayotgan bo'lsangiz, sizga ko'z tegish ehtimoli juda ham kam bo'ladi. Agar ichingizda biror bitta odamni qoralamayotgan bo'lsangiz, aytaylik, mana hozirda juda ham urf bo'lgan narsa, bilasizmi, odamlar mana sizga o'xshab yaxshi yashayapti, unga kulib qarayman, hammaga yaxshilik qilaman deydi, lekin haligi jamiyatimizdagi unsurlar bo'ladi. Aytaylik, o'g'rilar, ko'cha qizlar yoki bilmadim, mana aldab ketuvchilar, bir guruh insonlarga agar qalbingizda qora fikr bo'lsa, ularni ichingizdan qoralab nafrat qilsangiz, mana bu sizga o'sha ko'z teyishiga yo'l ochib beradigan. Ya'ni bizga inson bolasi hech kimni qoralashga haqqi yo'q ekan. Siz o'sha siz yomon mabodo aytaylik, yomon ko'radigan insonlaringiz yo jamiyatimizning o'sha unsurlari bilan muloqot qilishdan voz kechishingiz mumkin. Aytaylik, qo'shningiz bir qandaydir yomon xislati bo'lsa, siz uni tartibga chaqirishingiz mumkin yoki muloqot qilmasligingiz mumkin. Lekin ichingizda nafrat qilishga haqqingiz yo'q ekan. Agar ichingizda nafrat qilib, uni qoralab qo'ysangiz, xuddi boyaga aytgandek, ko'z teyishiga bir kichkinagina tuynikcha qoldirib qo'ygan bo'lasiz. Va mana shu tuynikchadan ko'p ishlar ha amalga oshirish mumkin, to'g'rimi? Yo'q, muhokama qilmagin, hukm bo'lmaysan, nima deyiladi? Muhokama qilmagin, aybdor bo'lmaysan. Ha, yoki hukm qilmas, seni ham muhokama qilishmaydi. Ruschada chiroyli aytilgan, "Ne sudi, ne sudim budish." Hech kimga hukm chiqarishga haqqimiz yo'q ekan. Mana mana shunaqa narsa. Va bilasizmi, Abdulla aka, gina qudratlar haqida shunda bir chiroyli adabiyotlarda yozilgan ekan. Xafagarchiliklarni o'sha qirg'oq yaqinidagi qumga yozgin deyilgan, qarang. Uni o'sha xafagarchiliklarni haligi to'lqinlar yuvib ketadi bir necha soniyalarda xafagarchiliklarni. Xursandchiliklaringni bo'lsa, marmar toshga o'yib yozgin, chunki ular xotirangda ko'proq qolish kerak deb ta'kidlashar ekan-u, lekin nimagadir o'sha 3 nuqta bor. Lekin nimagadir o'sha baxtli kunlarimiz tezda yodimizdan ko'tariladi-yu, o'sha yana o'sha xafagarchiliklarga qaytib olamiz va o'sha holat bilan yashay boshlaymiz. U bir yil avval shu dugonam yana xafa qilganida, har ko'rganida, balki o'sha hattoki bizga qo'ng'iroq egasi ham bo'ldi, kechirdim deb aytiladi, lekin har ko'rganda, har ko'rganda shu o'sha xafagarchiligi yodiga tushaveradi. Bu buni bartaraf qilishni imkoni bormi? Albatta, albatta. Avvalambor hozirgi eshitgan kichkinagina rivoyatchingiz munosabatini, ya'ni shunaqa munosabat qilgin deyapti. Senga xafachilik bo'ldimi, 3-4 sekund ushlating, suv bilan yuvib ketish kerak. Marmarga yaxshi kunlaringni yozib qo'ydigani qalbda minnatdorchilik, shukronalik, qanoat hosil qilishi, sen har kuni har soat eslab turishing kerak. Borliq senga shuni berdi-ku. Va xuddi boyiga psixologiya qonunlari, sen minnatdorchilik, shukrona bilan yashayotgan bo'lsangiz, sizga o'sha berilgan yaxshilik yana ham qaytarib beriladi. Ana endi yo'qotish haqida qarang. Juda ham eng oddiy narsa, men kechirdim deb aytadi ko'pchilikda, lekin o'shani kimdir ko'rib qolsam, eslab qolsam, yana povod ko'tariladi, qizib ketaman, qon bosim oshib ketadi. Demak, men aytaman, siz aqlingizda kechirdim deb aytish kerakligini bilasiz va shuni bajardingiz, lekin qalbingizda o'sha emotsiya qolib ketdi. Ya'ni inson o'zini haqida deb o'ylaydi o'shada. Men o'sha yerda haq edim, u menga nohaq gapirdi. Uni nohaq qilib, o'zini ichidagi xafachilik bilan o'sha xafa qilgan odamni tarbiyalamoqchi bo'ladi. Ichida. Ha, eng primitiv yo'l bu. Eng juda ham sodda yo'li. Inson shunday deb o'ylaydi, "Men seni hayot davomida kechirmayman umuman" deydi. Go'yoki bu inson kechirmasa, haliga anu borib qattadir balobatlar bo'lib jazosini oladi. Yo'q, azizlar, sizni xafa qilgan odam qanday yashayotgan bo'lsa, yashab yuraveradi. Lekin siz xafachilikni olib yursangiz, ichingizda bloklar paydo bo'ladi. Mana eng zo'r bitta namunani aytaman. Aynan yaxshi ko'rgan insoningiz, bu turmush o'rtog'ingiz bo'lsin, yo farzandingiz, onangiz, otangiz, farqi yo'q. Siz yaxshi ko'rasiz, qalbingizda illiq bir hissiyot bor, lekin o'sha odam nimadir qildi-da, siz dilingizga tegdi-da, o'shanga bo'lgan xafachilikni siz 3 kun, 4 kundan ko'proq olib yura boshlasangiz, kindik sohasida blok hosil bo'lar ekan. Nimaga? Bizani qalbimiz markazlari ko'krak qismimizda va qorin sohasida. Aynan o'sha qorin sohasida mehr-muhabbat aylanmay qo'yar ekan. Turg'unlik hosil bo'ladimi? Sizga
kasallik o'sha odamga berilar ekan. Qarang, shifokorga borsa shifokorning sababini topa olmaydi. Rentgen qiladi, MRT, MSKT, o'zingizni ham qilib ko'radi, top-toza hech iz deydi. Shifokorlar faqat so'ramaydi-da, uni biz ruxsat qilib so'raymiz. 3-4 kun oldin kimga xafa bo'ldingiz? Apalonchiga bo'ldi, ana o'shani nima qilish kerak demi? Kechira oladiganlarga men tavsiya qiladigan narsam, borliq uchun men seni kechirdim deb aytish kerak. Ikkinchisi, borliqdan biz kechirim so'rar ekanmiz. Men shu odamga xafa bo'lganim uchun meni kechir. Bu bir marta qilinmaydi buni. Sutkalab qilish kerak. Qachon o'sha og'riqmi yo xafachilikmi chiqib ketganini odam yengillashganini his qiladi. Bu birinchi variant. Qarang, Abdulla aka, mana shu holatlarni aynan mutaxassissiz amalga oshirish mumkinmi? Albatta. Ya'ni yo'l-yo'riq ko'rsatmasdan turib. Mana hozir men sizga aytib beraman. Onalarning holati go'daklarga bog'liqligini bilasiz. So'z go'daklarning holati. Bir kelin telefon qilyapti. 5 oylik chaqaloqim 3 kundan beri isitma. Qarang, onaning holati ta'sir qilyapti, dorilar ta'sir qilmaydi deydi. Isitma tushmayapti. Men aytaman, 3 kun oldin nima bo'ldi? Qanaqa voqea bo'ldi? Sam ovsinimga shunaqa qattiq xafa bo'ldim, o'sha kechadan boshlab chaqaloq isitmalik boshlagan. Bugun kechasi o'tirasan-da, ovsinni borliq uchun kechirib yubordim va borliqdan kechirim so'rayman ovsinimga xafa bo'lganim uchun. U ovsinni bu kelin yaratmagan-ku, tug'ilganda tepasida turmagan, to'g'rimi? Shuni bugun kechasi bilan qilib chiqdi, bo'ldi. Ertasi kun telefon qilyapti, kelin soat ertalab 5 da chaqaloq isitmasi shunda tushdi. Nimaga? O'sha kelin bilyaptiki, mana chaqaloq orqali borliq ko'rsatyapti, u xafachiligini qo'yib yubordi. Bo'ldi, xafa bo'lishga haqqi yo'q ekan. Juda zo'r instrumentni onalarni tarbiyalashga, otalarni ham tarbiyalashga, bola orqali. Bola orqali. Va boyagi ikkinchi variantini aytib qo'ymoqchiman. Juda ham xafa bo'lgan inson haliga kechira olmaydi. Nimaga? Bizani ibtidoiy jamoa bilan bog'liq bo'lgan ongimizda bor ekan. Ibtidoiy jamoada qanday bo'lgan? Qabila-qabila yashashgan. Bir qabiladan bitta odamni o'ldirib qo'yishsa, bu qabila borib bu yerdan bitta odamni o'ldirish kerak. Albatta, qabilada shunaqa bo'lgan. Ya'ni jonga jon, qonga qon degan narsa bor. Mana shu narsa bizani ongimizga singib ketgan ekan. Haliga 3-4 yoshli bolalarni ko'rsangiz, o'ynab o'tirgan bolalar birdan bittasi turtib qo'ysa, mana ikkinchisi buni turtmagan qo'ymaydi. Qo'ymaydi. Ana shu narsa bizda bor. Men aytaman, o'sha alamni chiqarish kerak. Qanday? Borib o'zini ura olmaymiz. Biz demokratik jamiyatda yashayapmiz, javob beramiz. Men aytaman, kerak emas bitta yastiq oling, uyingizda bolish yastiq olingda bir xonaga qamalib olib, bir soat o'sha yastiqni butun haqoratlaringizni, butun norozichilik da'volaringizni etib shunaqanga uring, terlab pishib uring. Haliga emotsiya bizani jismoniy harakatlarda billa chiqib ketar ekan. Agar u o'sha da'volar bor xafa qilgan odamiga shunchaki gapirsa, janjal bo'ladi. Janjal, albatta. Daxanaga janjal, bu hech narsa hal qilib bo'lmaydi, chunki haligi odam o'zini haqligini isbotlaydi. Bitta xafa gapchilik ikkinchi muammoni ham olib keladi. Xafa bo'layotgan insondaku bu yerda muammo. Xafa bo'layotgan inson, shuning uchun yastiqqa chiqarib tashlanglar, u yastiqda uxlamanglar boshqa. Shkafga o'tib ketib bekitib qo'yinglar, keyin gal yana xafa bo'lganingizda yana ishlatasizlar. Bu chindan ish beradimi? U rost ish beradi. Bilasizmi, ishonasizmi, mana mijozlarimga aytamanda mana shunaqa. Mana shuni qilib ko'ring hozir deyman. Menga ertasi kuni hisobot berishadi. Abdulla aka, bir soat uramadi. Nimaga 15 minut turdim, charchab qoldim. Chunki haligi siz shunchaki yastiqni 15 minut turishingiz mumkin. Hissiyotsiz ursangiz kuchingiz yetadi. Lekin hissiyot bilan urayotganda sizni tanangizdan, jismoniy tanangizda, ruhiyatingizda haligi salbiy emotsiya juda katta energiya ushlab turibdi. O'sha energiya bilan billa chiqadi, u sizni shunaqangi charchatib qo'yadi. Va bilasizmi, Abdulla aka, hozir siz aytayapsiz, men esa ko'z oldimga o'sha men tomosha qilgan filmlar kelyapti. O'sha hayotida qiynalgan vaziyatlarda nima qiladi? O'rmonga yoki bir uzoqroq joyga boradi-yu, borliqqa baqiradi. Ya'ni o'zidagi negativni chiqaradi. Bu ham bitta yo'l, bu ham bitta yo'l. Keyin haligi er-xotin urushlarida bilasizmi, kinolarda ko'rsatadi. Idish tovoq sindirishadi, tarelkalar otishadi, eshiklarni. Ana o'sha ham ular bir-biriga zarar qilmayapti jismoniy. Ya'ni butun salbiy energetikani uydagi jihozlarga chiqarib yuboradi-da. Bu ham bitta usul. Yengil tortishadimi? Bu degani azizlar uydagi ish tomonini sindirib yurmanglar, yo'q. Kerak emas yostiq olib uringlar, kerak emas yostiq. Bu juda ham samarali usul va eng asosiysi kam xarajat. Bitta yostiq qimmat turmaydi. Albatta. Va Abdulla aka, boyagi teshikchalar haqida gapirganingiz, qanday qilib uni butlash mumkin? Butlash uchun avvalambor men mijozlarga shunaqa murojaat qilgan mijozlarga
haligi siz haqsizki, o'zingizni haq hisoblaysiz. Ha, men haqman deydi. Mana xafa qildik, u nohaq deydi. Mana mashi pozitsiyadan bir qadam orqaga yurishni tavsiya qilaman. Balki men nohaqdirman degan narsani qilib ko'ring. Shunda kibr ichkaridagi kibr sinar ekan. Inson o'zini men doim aqlliman deyursa, bu aql shunaqangi faollashib ketar ekan. Bu psixologiyada ego islom dinida shaytonimiz o'sha bizni aqlimizni olib ketib qolar ekan. U daladashlikka olib qochib ketib qoladi. Men haqman debdi. O'shaning uchun balki men nohaqdirman. Balki men qayerdadir noto'g'ri gapirgandirman. Men balki qayerdadir noto'g'ri munosabat qilgandirman. Ha, avvalambor ichingizda ruhiyatingizdagi munosabatni tahlil qiling. Yana qaytaraman. Borliqqa, o'zingizga va atrofdagi odamlarga qanday munosabat bor ichingizda? Qoralash yo'qmi? Ularni nohaq deb hisoblamaysizmi? Mana shuni tahlil qilish kerak. Azizlar, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatish imkoniyatingiz ham bor. Albatta, bu imkoniyatdan foydalaning va savollaringizni ham aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali qoldiring. Biz esa jonli efirda ularni o'qib eshittiramiz va ana shunday savollardan biri kelib tushibdi. Abdulla aka, bir erkak bizga murojaat qilib yozayaptilar. Ishlari juda ham ko'p ekan. Oilamga ozroq vaqt ajratayapman va uyimda mana shu sabab ko'p janjallar yuzaga kelyapti. Nima qilishim kerak? To'g'ri maslahat bering. O'sha erkak agar mabodo biz tushunamiz, hozir juda ham texnik progress rivojlangan, ishlash kerak, hamma erkaklar ayniqsa kun bo'yi uzdukun ishda bo'ladi. Yarim minut vaqt topib SMS orqali ayolingizga yo bolalaringizga ikki og'iz shirin gap yozib qo'yinglar. Qandaysan, yaxshi o'tiribsan, uyda ovqat bormi, yeyishga narsalar bormi, nima olib kelay, yeydigan narsang bor va haqiqatdan qaytishda arzimagan biror narsa, mana issiq kunda ikkita muzqaymoq ola keling, yo ayolingizni yoqtiradigan biror bitta narsa. Shunaqa qilib ozgina e'tibor berib qo'yish kerak. Agar kun bo'yi ishda bo'lsangiz, demak telefon orqali. Hech bo'lmasa, Telegram ishlatmaydigan ayol bo'lsa, demak telefon qilib so'rash kerak. Yaxshimsa, tuzumsa, yaxshi o'tirsan, qiynalmayapsanmi? Nimadir eng zo'r ta'sir qiladigan narsa erkak kishi ayol kishini boqish kerak ekan. Albatta, nimadir nima yegan kelyapti, so'rash kerak ekan. Nima, vot biladi-ku yer o'zini xotinini nima, sho'rva bodringmi yo eng yangi chiqqan pomidormi, hozirgi qandalaykmi, nima yegan kelyapti? O'shani yo so'rab turish kerak, yo so'ramasdan olib kelish kerak, sani o'yladim deb. Ya'ni siz uzukun 24 soat ular uchun ishlayapsiz, lekin ular haqida o'ylayotganingizni siz bildirib turishingiz kerak. Bildirib turish kerak. Agar bildirmasangiz, u ayolni darrov gumonga ketadi. 10 soat telefon qilmasdan haligi ayolning radaridan tushib qolsangiz, bo'ldi, ayolda nima xayolda? Haligi ishxonasidagi kotiba, qo'shni korxonadagi ayol, yana boshqa ko'chadagi qizlar yo choyxona ulfat meni o'ylamaydi. Yo'q, o'shani xabar olib turish kerak ekan. Mana ayollar ham ko'p telefon qilib tentiratoradi, erkaklar, to'g'risi, to'g'rimi? Har ikki soatda bir xillari telefon qilib, qattas, nima qilyapsiz? Nima degani ekan? O'sha ayol telefon qilib qattas deyotgani siz meni o'ylayapsizmi? Menga mehr beryapsizmi? Men uydaman hali ham, bir o'zim o'tiribman, hech kim bilan gaplashmayapman, sizga xiyonat qilmayapman, bolalarni qarayapman, uy tozaladim, ovqat qildim. Bir og'iz shirin so'z, voy baraka top xotin, qo'ling dard ko'rmasin. Yana zo'r duo, men ayol nimadir qilsa qo'shganing bilan qo'shqaringin deb o'zim duo qilaman. Kulguli, lekin kulguli yaxshi niyatku, xuddi shunaqa narsa. Demak, e'tibor berish kerak ekan. Hech bo'lmasa so'zda ayol kishi quloqi bilan yaxshi ko'radi, erkak kishi ko'zi bilan. Ayolga quloqiga shirin so'zlar, minnatdorchilik so'zlarini aytib turish kerak. Albatta. Juda ham yaxshi, rahmat Abdulla aka. Mana hozir turmush o'rtoq masalasini hal qildik. Endi navbat farzandlarga, lekin uni bir qo'ng'iroqdan so'ng amalga oshirsak. Abdulla aka, marhamat, jonli efirdasiz. Savolingizni berishingiz mumkin. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Abdulla aka, yaxshimisiz? Abdulla aka, men sizni shogirdlaringizdan biriman, sizni nima izolganman. Keyin Abdulla aka, menda shunday savolda, men sizni aytganlaringizni hammasini qilaman. Menga yaxshi foyda beradi, Xudoga shukur. Nimagadir menda depressiya bo'yicha aytdim. Hozir nima qilsam ham o'sha ichimdagi emotsiyalarni chiqarib tashlasam ham, boshqa qilsam ham meditsina tarafdan ham davolandim. Bitta ukol bilan 3-4 kun yaxshi yurdimda. Keyin yana shunday holatga tushib qolaryapmanda. Menga depressiyami? Depressiya holatimi? Ha.
Хорошо. Рахмат. Рахмат саволингиз учун. Ҳозир жавоб бераман. Қарайм. Худди боягӣ саволингиз. Инсонни икки хил вазиятга тушиб қолиши мумкин. Рухий ҳолат ё агрессия ё депрессия. Агрессия тажовуз, депрессия тушкунлик ҳолати. Яъни тажовузда инсон ичидаги кучни ташқарига чиқариб юборишга ҳаракат қилади. Яъни атрофдагиларни айблайди-да, атрофдагилардан уларни тарбиялаб жазолашга ҳаракат қилади. Депрессия тушкунлик эса инсон ўзини айблар экан. O'zini aybdor qiladi, o'zini ichida qalbida o'ziga shunaqa yomon munosabat qiladi va o'ziga bir qanoat, minnatdorchilik, mehr muhabbat, bir do'stona munosabatlarni yo'qotib qo'yadi. Qaysi birini yuki og'irroq, Abdulla aka? Depressiya ko'proq og'irroq bo'ladi. Ha, tajovuz tashqariga chiqarib tashlaydi-yu, lekin depressiyada unaqa odamlar ko'p gapirmaydi, ichimdagini top deydi, yopilib o'tiradi. Xafa bo'lib, yig'lab o'tiradi. Bilasizki, u odam o'zini qayerdadir ayblayapti. Men nomukammalman, men qo'limdan kelmaydi, meni hech kim yaxshi ko'rmaydi. Mana mana shu ikkita katta hissiyot bor, bilasizmi? Meni hech kim yaxshi ko'rmaydi va men hech kim kerak emasman degan ikkita juda ham katta buzg'unchi hissiyot bor. Odamni buzib tashlaydi bu. Albatta ruhshunos bilan ishlab chiqarib yuborgan yaxshi. Ya'ni sizni birinchi o'rinda borliq yaxshi ko'rib turgani, aytaylik, ikkinchi o'rinda onangiz qachondir yaxshi ko'rgan, agar bor bo'lsalar, hozir yaxshi ko'ribdilar. Va uchinchi o'rindagi o'zingizni yaxshi ko'rish kerakligi degan fikrlar kirg'izilganda haligi odam o'zgara boshlaydi. Va siz avvalambor o'zingizga kerakligingizni anglashingiz kerak. Albatta, buni biz seans davomida 2 soatlik jarayonda bajaramiz buni. Lekin sizlarga yetkazib qo'ymoqchi bo'lganim, mana mana shu ikkita buzadigan hissiyot. Meni hech kim yaxshi ko'rmaydi, men hech kim kerak emasman. Bu aqldan bo'ladi. Aql shunaqangi aldab qo'yadi, sen hech kim kerak emassan deb. Nima uchun mana shunday holatlar yuzaga keladi? Bu bolalikda o'sha aytaylik, oldin aytilardi, 5-6 yoshgacha agar shunaqa bir munosabatni qayerdadir bola ilvogan bo'lsa, aytaylik, dadasi yo onasi sal qattiqroq urishib qo'ysa, bo'ldi, meni urishyapti, meni yaxshi ko'rmaydi, demak, men yaxshi ko'rishga loyiq emasman, demak, men hech kim kerak emasman degan dastur qalbiga kirib ketar ekan, qarang. O'sha lahza yodida qolib ketadi. Emotsiyasi qoladi. Emotsiya qoladi. Lahzani keyin eslasa bo'ladi, lekin o'sha joyda emotsiya. Xuddi boy aytganimdek, emotsiya o'zidan o'z chiqib ketmas ekan. Bu borliq tomonidan bizga 10-15 yil fora berilar ekan, ya'ni vaqt beriladi. Chiqarish uchun. Ha, o'sha paytda agar inson, aytaylik, ota-onasimi, kimdir yaxshi gapirib, mehr berib qolsa, haligi, yo'q, meni yaxshi ko'rishar ekan degan mehr bilan o'rnini qoplasa qopladi. Bo'lmasa, bir 15-20 yil o'tgandan keyin, o'sha 25-30 yoshlarga kirganda psixologga uchrashga majbur bo'ladi va o'zini ko'rsata boshlaydi, to'g'rimi? Ha, ko'zlarini yumib qoldi, bolalikka qaytsa, o'shanda otam menga bitta shapaloq tushirib edilar, men otam kerak emas bo'lsam kerak edi. Shu dastur bo'lib qolib ketar ekan, qarang. Abdulla aka, bizda yana bir qo'ng'iroq egasi borlar. Eshitamiz savolni. Assalomu alaykum, marhamat. Alo. Laba, eshitamiz. Rahmat. Men bu psixolog bilan anchadan beri bularni tinglayman. Juda hurmat qilaman. Rahmat, boringizga shukur. Har bitta aytgan oilaviy suhbatlaringizni bajaraman. Qilib boraman, eshitib, qanaqa? Yashang. Lekin mana hozir turmush qurganimda 50 yil bo'lgan bo'lsa, hali turmush o'rtog'imni xarakterini ikkalamiz tushunmayapmiz. Xo'p, nima qiladilar turmush o'rtog'ingiz? Qanday siz tushunmaydigan xatti-harakatlar qiladilar? Qarang, bir pas qangama qilib o'tirib qolsang, bir pasda janjal kelib chiqadi. Qarang, janjal bu juda ham umumiy xulosa hozirda. Siz javob qaytarasizmi yo siz rad qila boshlaysizmi yo nimandir gapirib qo'yasizmi, o'zidan o'z janjal chiqmaydi-yu, yo ichib oladimi u odam? Yo'q, ichmaydilar, hech qachon ichmaganlar. Qanday qilib janjal chiqadi? Nimandir ta'kidlasa, siz balki yo'q desangiz kerak edi. Men suhbatlashib o'tirgan paytimizda men ularga yaxshi kayfiyat berishdi. Men bir chiroyli bir narsalarni qurishdi, yo bo'lmasa bir yaxshi so'zlashni xohlayman, lekin o'zimga to'g'ri kelmay qoladimi gapim? Bir pasda jahllashib ketib qoladi. Qarang, rahmat savolingiz uchun. Men boyiga javob yana qaytaraman. Bu sizni tashqarida qilayotgan suhbatingiz xo'jayiningizga ta'sir qilmaydi. Sizni ichingizda xo'jayiningizga nisbatan baribir tajovuz qolib ketgan. Qandaydir da'vo, pretenziya, norozichilik bor yeringizga nisbatan. Meni tushunmaydi, menga minnatdorchilik bildirmaydi, menga e'tibor qilmaydi. Mana hozir aytayotganingiz bir pasda jahli chiqib ketadi, deyapsiz.
Ya'ni siz ichingizda u odamga jahli chiqishiga ruxsat bermayapsiz. Jahli chiqqan paytida esa siz u odamni sevmay qo'yyapsiz. Siz sevmaganingiz sizni nafratingiz bo'ladi, o'sha nafratingizni xo'jayiningiz o'zingizga qaytarib beryapti xolos. Demak, avvalambor siz hozir diqqat e'tiborni markazni o'zingizga qarating. Siz xo'jayiningiz haqida haqiqiy, asl hissiyotlaringiz qanday? Yozib chiqing. Xo'jayinim jahli tez chiqib ketadi, menga qaramaydi. Mana mashinalarni aksini qilish kerak ichingizda. Xo'jayinim juda ham xushfe'l, xushmuomala, menga e'tibor qiladi, mehr beradi. Yana nima? Juda ham xotin toylar pulam beradilar. Ya'ni sizdagi energetika xo'jayiningizdan 3 baravar yuqori. Shu esidan chiqmasin. Ayol kishining energetikasi erkaknikidan 3 baravar kattaroq, ko'proq to'lqin tarqatasiz. Eris avtomatikski po umolchaniye dedi-yu, yoningizga kelib o'tirganda sizni to'lqiningizga tushib qoladi u odam. Sizdan qanday to'lqin chiqayotgan bo'lsa, o'zingizga qaytarib beradi. Demak, agar jahl chiqib, haqorat qilib baqirayotgan bo'lsa, xuddi shu tajovuz sizning ichingizda bor. Siz xushfe'l, xushmuomala ichingizni to'g'irlab oling. Bir kun davomida. Mana oddiy bitta misol aytib beraman. Bitta ayolga xuddi shu narsani maslahat berdim. Ertalab gaplashganimizda erim pul bermaydi. Men aytdim, kechgacha mani erim xotamtoy menga pul beradi, doim pul beradi, pulni ayamaydi. Xotamtoy, mana mana shu fikrlarni tinmasdan qaytaring. Ko'p emas, bir 5-6 soat qaytargan. Kechqurun haligi eri kelib, o'zidan o'zi bir 100 ming, 200 ming pul berayotganmish, o'zi hayronmiz. Tushunmayaptan u erkak nima bo'layotganini. O'zi berayotganini ha, bilmaydi. Chunki haligi ayolning energetikasi shunday kirib kelganda, haligi ayol nima deydi? Ne to shu tani eriga ta'sir qilishmas. U shu so'zlarni qayta-qayta qaytarganda o'zini ongostini o'zi ishontirib qo'ygan. Mani erim xotamtoydiki. Mani erim xotamtoy desa, o'sha to'lqin tarqatyapti. Uni to'lqiniga eri kirib keldi, chunchidan pul chiqaryapti, uni ko'ziga qarab pul beryapti. Tushunmayapti, u hayotda pul bermagan erkak. Men aynan mana shu savolni bermoqchi edim. Abdulla aka, balki yozish kerak emas, balki o'sha so'zlarni o'ziga aytish kerakdir. Shunday qilsa ham bo'ladimi? O'ziga birdan aytganingiz ta'sir qilmaydi. Yana qaytaraman, bu tashqarida aytayotganingiz bu ikkilamchi ta'sir xolos. Bilasizmi, mana misolcha aytaylik, qaysidir xonandani yaxshi ko'rasiz-da? Ayol kishi, erkak kishi, voy shu chiqsa shunaqa maza qilaman, rosa rohatlan. Borib o'ziga aytmaysiz-ku xonandonga. Men sizni yaxshi ko'raman, bo'yniga osilmaysiz. Yo'q, siz shunchaki yaxshi ko'rasiz. Sizdekilar esa million, o'sha millionlarni yaxshi ko'rishni o'sha xonanda qalbida his qilib turadi. Biladi unga bo'layotgan munosabat, uni yaxshi ko'rishligini biladi. Tushunyapsizmi? Bu yerda so'zlar bu ikkilamchi xolos, bu verbal ta'sir, ya'ni so'z orqali ta'sir, bu ikkilamchi, birlamchi sizni hissiyotingiz. Qanday hissiyot tarqatyapsiz? Xushfe'llik, xushmuomalalikmi? Mehr muhabbat, minnatdorchilikmi? Yo, agar ichingizda qoralayapsiz, ayblayapsiz, o'zingiznimi, unimi, umuman farqi yo'q. Natijasi bir xil bo'lar ekan, o'zingizga qaytib keladi o'sha. Hozir juda ham urf bo'lgan so'z bu mirang. Aylanib-aylanib o'zingizga keladi. Uradi bizga. Va Abdulla aka, bilasizmi, sizni ko'magingizga, yordamingizga muhtoj bo'lgan yana bir yurtdoshimiz borlar. Qo'ng'iroqlarni ulaymiz. Assalomu alaykum. Shukrdik, marhamat. Eshitamiz, gapiring. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachon aslan ismim Zafar. Bering, bering, savolni bering. Men bir xil odamlarga biror narsa gapirsam, bekor gapirdimmi, xafa qilib qo'ydimmi, yo bo'lmasam shu gapirmasligim kerak edi. Aybini aytsam, qilib qolaman-da o'zim, nimaga shunaqa dedim, bekor aytdim. Yoshingiz nechada? 36 da. O'zingizni u bu narsalarda aybdor his qilasizmi? Yoshlikdan, bolalikdan, ha? Shu o'zim aybdor his qilaman. Ha, bo'ldi. Bu qarang. Ha, rahmat savolingiz uchun men javob beraman hozir. Bu qarang, 35 yosh, siz katta yoshli erkaksiz, uje nima deydi, samorealizatsiya bo'lgan. Hayotda o'z o'rniga ega bo'lgan. Ha, o'z o'rniga ega bo'lgan insonsiz. Bu narsa birovni xafa qilib qo'ydimmi deb avvalambor afsuslanish mumkin emas. Afsuslanishni eng tagida esa zamirida sizda o'zingizga nisbatan aybdorlik hissiyoti bor. Bu o'sha yo bolalikdan qolib ketgan, yo yoshlik davrida ota-ona tomonidan kirgizilgan bo'lishi mumkin. Ota-ona agar talabgor bo'lgan bo'lsa, juda qattiq talabchan bo'lib, "Mana buni qilmading, buni qilmading" deyvursa, bola o'zini aybdor his qilib qoladi, hatto qilgan narsasiga ham yaxshi qildimmi, yaxshi qilmadimmi degan gumon. Ya'ni xuddi bo'yiga aytganim, ota-ona menga qattiq gapirdi, meni yomon ko'rar ekan, demak men mehr-muhabbatga loyiq emasman deb, bola o'ziga o'zi teskari bo'lib qoladi. Xuddi mana shu holat. Nimandir haqiqatni gapirib qo'yadilar, "Voy, to'g'ri gapirdimmi, yo'qmi?" ichida, ya'ni o'ziga munosabat, sen yaxshi gapirmayapsan, sen aybdorsan. Demak, ruhshunos bilan ishlash kerakda, aybdorlik hissiyotini sababini topib chiqarib tashlash kerak. Bu o'sha yoshlikda bolalikka borib taqaladi.
ota-ona bilan munosabatda, buvi-buvilar, aka-uka, opa-singillar bilan. Abdulla aka, mana shunday mijozlar oldingizga kelganida va ular bilan ishlaganingizdan so'ng qanday xulosalar chiqadi? Ko'proq kimni ta'ziqi ostida insonlar mana shunday holatga tushadi? Ota-ona. Ota-ona birlamchi. Albatta, ota-ona. U aka-ukalar, tog'a-jiyan unaqalar juda kamdan-kam bo'ladi, chunki farzand uchun eng avtoritetli ikkita inson ota-ona bo'ladi. O'shalarni ko'ziga qarab turadi-da bola. Ularni chiqarayotgan xulosasini farzand bilasizmi? Isbotsiz qabul qiladi. Isbotsiz, shak shubhasiz ishonadi o'shanga. Onam aytdilar-ku, bo'ldi. Ona agar mana shu oq rangni bolalikdan bu qora deb ataladi desa, bola katta bo'lganda qora bo'ladi deb aytadi. Va nima bo'ladi? O'rtoqlarning orasida mazah bo'ladi. Tushunarli. Va bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatayotgan muxlislarimiz ham bor. Ajoyib savol yo'llanibdi Abdulla aka. Er va xotin urushib qolsa, kim birinchi kechirim so'rash kerak? Munosabatni kim tiklash kerak? Kim ilk qadamni qo'yish kerak? Juda ham zo'r bitta javob bor. Shu munosabatlarni saqlab qolmoqchi bo'lgan odam. Odam. Birinchi kechirim so'raydi doim. Farqi yo'q, erkak kishi doim birinchi. Kim shu munosabatlarga qadrliydi shu munosabatlarni? Menga kerak shu munosabat deydigan odam, haligi uni bir shunaqangi tajovuzlar eshitsa ham borib kechirim so'rashi kerak. Nimaga? O'sha munosabatlarni saqlab qolmoqchi bo'lgan odam, demak, qalbida o'shanga shartsiz mehr-muhabbati bor. O'sha odam bilan men yashamoqchiman. Hayotimning davomini birgalikda bolalarni katta qilmoqchiman. Nima qilib tazgina tajovuz qilgan bo'lsa, undan tashqari hozirga aytgan nazariya ham bo'yicha, agar turmush o'rtog'i sizga tajovuz qilgan bo'lsa, demak, siz ichida tajovuzingiz bor. Naqrot unga aksincha rahmat aytish kerak. Men bir paytlar hali psixologiya bilan shug'ullanmagan paytimda bitta joyda ishlaganimda o'zim tengilar edi. Yoshlikda endi bir-birini juda ham so'kib, haqoratlar bilan gapirishardi-da endi bilasiz-da jamiyatda, ayniqsa o'g'il bolalar. Men o'shanda uje psixologiyani o'qib o'rganib yurgan paytim kimdir meni so'kib qolsa, rahmat debdim. Hayron qolishardi. Kim o'rtog'im bor, juda sodda edi. Abdulla, seni so'kyapti, sen nimaga rahmat deysan? Men aytdim, nimaga rahmat demayman. U menga tajovuz bilan shuncha energiya beryapti. Xuddi boyiga bilasizmi, anu qarg'ishga o'xshab, juda katta energiya keladi-da, haqoratda, so'kishda. Rahmat o'rtoq, menga shuncha energiyani berding. U menga masalan boshimni silamayapti kelib, nimaga silaydi? Men kimman? Begona odamman. Rahmat, minnatdorman, baraka top, Abdullajon, yaxshisan demaydi. Ye deb so'ksa, rahmat do'stim deyman. Va bilasizmi, o'sha energetikalar haqida gapirganimizda yaxshi va yomon energetikalar bor, to'g'rimi? Va nimagadir o'sha salbiy energetikaning kuchi yuqoriroq deyishadi. Nima sababdan shunday aytiladi? Emotsiyada bilasizmi, emotsiyada shunaqa bo'lar ekan, salbiyda energetika jon jahti bilan chiqadi-da, qarang. Biza ijobiy holatdagi yashashni biza normal holat, tabiiy me'yor deb qabul qilamiz. Tushunyapsizmi? Uyingizda sovuq suv kelayotgan bo'lsa, biz normal qabul qilamiz-da, bunga minnatdorchilik bildirmaymiz. Sovuq suvning o'rniga qaynagan suv chiqsin, biza vajohatga tushib, jazavaga tushib, vodokanallarga, issiq suvlarga telefon qilib, ularni haqorat qila boshlaymiz. Ya'ni biza normal holatdan chiqib ketdi. O'shancha energiya ko'tarilib keladi. Bu komfort zonami? Komfort zona, qulaylik zonasidan chiqib ketdi. Aslida biz yurgan yo'limizda nafas oldik, nafas chiqardik, minnatdorchilik, shukrona bo'lish kerak ekan. To'g'rimi? Xudoga shukr, alhamdulillah, mana nafas oldim, ertalab ko'zimni ochdim, uyg'ondim, shukr bo'lish kerak ekan. Shuning uchun xolos, biz normal, ijobiy bo'layotgan hayotimizni, to есть norma, ajabi zo'r bir rahmat deydigan narsa emas deb qabul qilamiz, lekin sal haligi daraja pastga tushib ketsa, jazavaga tusha boshlaymiz. Demak, biz shukronani ko'paytirishimiz kerak. Minnatdorchilik. Rahmat, rahmat. Va boyiga savolga yana bir karra qaytamiz. Demak, turmush o'rtog'i ishda ko'p qolib ketsa va o'z mehr-muhabbatini hech bo'lmasa qo'ng'iroqlar yoki SMS'lar orqali bildirib turish kerak ekan, to'g'rimi? Shunga qo'shimcha qilib ketdik hozir. Ayollar uchun siz turmush o'rtog'ingizdan mehr-muhabbat olmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, faqat kutavermang. Siz ham mehr-muhabbat berishingiz kerak. Qanday bir ovqat qilayotganingizda, uydagi bir jihozlarni to'g'rilayotganda, o'rin-ko'rpalarni tuzatayotganingizda siz qalbingizdan mehr-muhabbat chiqib tursin. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman, sizdan minnatdorman degan so'zlar bo'lishi kerak ekan. Bu aytaylik, ovqatga o'sha energetika tushadi, uylarni to'g'rilab tozalayotganingizda tushadi. Siz uyni o'sha energetika bilan bir nima deydi, suvdirab, ushlab turadilar. Ushlab, yo'g'dirib deydi-yu, o'sha uyni o'zingizni ijobiy mehr-muhabbat va minnatdorchilik energetikasiz bilan boyitib turing. Va ikkinchi holatki, siz eringizdan kutmang buni. Kutmang.
Minnatdorchilik kutdingizmi? Yo'q, bo'ldi. Ana rahmat o'rniga la'nat olasiz. Kutish mumkin emas aka. Bu agar kutadigan bo'lsangiz, mana menga hozir rahmat aytsin. Mana shuncha qildim, mana ovqatlan qildim, bolalarni qildim, u qildim, ana bog'chadan olib keldim, kir yuvdim. Hozir menga rahmat aytsin deb kutadigan bo'lsangiz, bu xuddi boyiga yetgan holatim. Bir inson, ikkinchi minnatga ham kiradi. Minnat, nu o'zbekcha nima deydi? Oddiy xalq tilida minnat. Men aytaman, siz qalbingiz bilan uni qalbiga, eringiz qalbiga sajda qilyapsiz. Undan minnatdorchilik kutyapsiz. Sizga borliqdan kelib turibdi-ku shu narsa. Sizga o'sha turmush o'rtog'ini berdi, bolalarini berdi, shu hayotni bergan borliqqa qani sizning minnatdorchiligingiz qani? Sizga har sekund nafas olib, nafas chiqaryapsiz-ku. Qani sizdagi minnatdorchilik? Siz o'zingiz bildirmayapsiz-da, haligi odamdan, bandasidan kutyapmiz. Bandadan kutib bo'lmas ekan-da. Ming eringiz bo'ladi, dadami, onami, minnatdorchilik kutishni bas qiling deyman. Hammasi joy-joyiga tushib ketadi. Demak, kutib yashashimiz kerak emas. Faqatgina bering. Ha, o'zingizga o'zingiz bering. O'zingizni o'zingiz maqtang. Hali ruschada aytadi-da, o'zingni o'zing maqtamasang, seni hech kim maqtamaydi. Maqtashni boshqacha men aytaman. O'zingizni shartsiz seving, o'zingizni o'zingiz ichkarida hurmat qiling, o'zingizga o'zingiz minnatdorchilik aytib turing va buni sutkasi 24 soat siz bajarib ko'ring. Atrofdagilar sizga munosabati o'zgarganini ko'rasiz. Boyaga savol bergan ayol, mana kurslarimda o'qigan, aynan shu narsani o'rgataman onlayn kurslarda. Sutkasiga 24 soat mehr muhabbatda bo'lib bering, minnatdorchilikda bo'lib bering, o'zingizni yaxshi ko'ring, o'zingizni hurmat qiling. Bitta narsani ishni qila olmagan bo'lsangiz ham, mana bu piyola kosani nimandir sindirib qo'ygan bo'lsangiz ham, uyni yaxshi tozalamagan bo'lsangiz ham, baribir o'zingizni hurmat qiling, o'zingizga minnatdor bo'ling, o'zingizni seving. Xuddi shu narsani siz tarqata boshlaysiz. Men o'zimni yaxshi ko'raman, o'zimdan minnatdorman. Atrofdan sizga kela boshlaydi. Qo'shnilar ko'zingizga qarab, qanaqadir o'zgarib qopsiz-a, Madinaxon, nimalar qilyapsiz deb so'rashadi. Mani hamma shogirdlarim shuni aytishadi. Qo'ni qo'shnilar deydi, ko'zimga qaray boshladi. Birinchi bo'lib bolalar sizlar ekan. Bolalar yugurib keladi. Oyi, men sizni yaxshi ko'raman, quchoqlay boshlaydi. Hayotda quchoqlamagan bola kelib quchoqlay boshlaydi. Ha, chunki siz o'zingizni seva boshlaganingizda birinchi bo'lib sizni energetika aurangizga bolalar tushadi. Ular juda ham ta'sirchan, ular qalbidan darrov sezib oladi buni. Va aynan shu farzandlarimiz haqida so'ramoqchi edim Abdulla aka. Mayli, endi turmush er va xotin munosabatlarida demak oydinlik kiritib oldik. Lekin o'sha ota ishlayotganini, ular uchun ishlayotganini qaysidir ma'noda bolaga qanday tushuntirish mumkin? Chunki shunday oilalar bor, chindan ham farzandlari o'sha ota mehriga mushtoq. Qarang, otaga bo'ladigan munosabatni farzandlarga ona kirg'izar ekan. Chunki ota kun bo'yi ishda bo'ladi. Kechqurun bir xillari bolalarini o'ynatadi, bir xillari o'ynatmay charchab uxlab qoladi. Bola esa kutar ekan. Shuni kun davomida ona birgalikda bo'lganda dadang seni yaxshi ko'radi degan so'zni aytib turish kerak ekan. Buni har kuni aytilurganda haligi bolani qalbiga boyiga dasturga o'tirar ekan. Dadam meni yaxshi ko'rar ekan, yaxshi ko'rar ekan. Va kichkina-kichkina sovg'achalar, otasi olib kelmasa ham o'zi bekitib olib kelib, ona mana buni dadang berib yubordi ishxonada ekan. Mana buni senga berdi, mana bu tug'ilgan kuningga. Xullas, dadasini shunaqangi yaxshi ko'rsatish faqat onani qo'lida. Abdulla aka, shuni aytganingizga bir hikoya yodimga tushib ketdi. Demak, yolg'iz ona qoladi, turmush o'rtog'i erta vafot etadi va 3 nafar farzandlari bo'ladi. Ona qanday yo'l tutadi, qarang, men o'qib hayratlangan edim. Kostyumini cho'nchagiga pul solib qo'yadi. Nimchasini cho'nchagiga, o'sha turmush o'rtog'ini nimchasini cho'nchagiga pul solib qo'yar ekan, farzandlari biror narsaga pul kerak bo'lganda o'sha otangni kamzilini cho'mchagidan olgan deb har safar otani yodiga solib turar ekan de farzandlarini. Va farzandlari o'sha otani ko'rmagan bo'lsa-da hayotlarida, lekin shartsiz yaxshi ko'rgan. Ha, otamiz uyg'ongan ekan. Otamiz bizni yaxshi ko'rar ekan. Haliga Amerika kinolarida ko'rsatardi-yu, otang yulduzga aylandi, u tepada qarab turib seni yaxshi ko'radi. Xuddi mana bu ham bitta usul. O'sha pul ham xuddi shu. Ya'ni onani qo'lida bu millatni tarbiyasi-da. Bolalar qanday munosabat bilan katta bo'ladi? Otasiga agar mehr muhabbat bilan va ota ham ularni mehr muhabbatda ushlab turganini bola his qilsa, bola juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishadigan, jamiyatga juda foydasi tegadigan inson bo'lib katta bo'ladi. Ota-ona mehr muhabbatini his qilmaydigan bola cho'loqlanadi va bizani mijozga aylanadi. Tushunarli. Bizda yana bir qo'ng'iroq egasi borlar. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdulla aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Savolingizni eshitamiz. Anaqa savolim, 4 farzandim bordi. Avtobelash ko'proq bor, sababli bor, i avatsiz. Avtobelash ko'proqda. O'zingizdami, kimda? O'zimda. Anaqa sababli bor, i avatsiz. Bekordan bekorga-da.
Yo'q, bekordan bekorga bo'lmaydi. Agar bola chaqangizga asabiylashayotgan bo'lsangiz, demak, eringizdan norozichiligingiz bor. Ayollarda shunday, endi bandamiz hammamizda bor. Ayolda shunday bir xossa xususiyat bo'lar ekan, eridan qandaydir xafa bo'lib qoladi-da, uni eri topa olmaydi. Aniqla olmaydi ham, bilmaydi ham, tushunmaydi ham. Ayol ham ochig'ini aytmaydi-da, haliga xafachilikni ichida saqlab yurgandan keyin bu xafachilik bir nima deydi, kattaroq narsaga aylanadi. Gazga yopib ketar ekan-da, o'sha xafachilikni chiqarmasa bo'lmaydi. Xuddi vulqonga o'xshab qaynaydimi? Kimdan oladi ayol? Eng oilani eng zaif a'zosi bolalardan olib qo'yishi mumkin. Arzimagan narsaga baqirib, chaqirib, yig'lab yoki urib qo'yishi mumkin, lekin haliga energiya chiqib ketgandan keyin ozgina kalla ishlay boshlaydi. Quchoqlab, afsuslanib yig'lay boshlaydi. Demak, u sababsiz degan narsa yo'q. Qayerdadir siz o'zingizni haqman deb o'ylayapsiz. Mana sizga bitta tavsiya. O'zingizni doim haqman deb o'ylamang. Bir qadam ortga tashlang-da, balki men noto'g'ri o'ylayotgandirman. Balki men nohaqdirman. Deb mulohaza qilib ko'rish kerak. Shunda haligi men haqman deydigan narsa kibrit sinib ketadi bu. Ana shuni bilmadim, mutaxassisga murojaat qilasiz, mangami yo dugonam, aqlliroq bir insonga yon tarafdan qarab biladigan insonga muammoingizni aytishingiz kerak. Chunki siz muammoning ichida o'tirganda siz tashqaridan o'zingizga qaray olmaysizda, obyektiv baho bera olmaysiz. Obyektiv ya'ni jamiyat tarafdan qaraladigan. Sizni ya'ni hukm chiqarishingiz xos subyektiv. Siz muammoning ichidan turib men bunday bo'ldim, men bunday bo'ldim deb qo'yasiz. O'shancha albatta aytaman, mutaxassislarga murojaat qilish kerak baribir. Albatta. Va Abdulla aka, nima uchun o'sha ayol kishi xafa bo'lganini aytmaydi? Nima uchun ichida saqlaydi? Bu ayollarni o'ziga xos bir tabiatiku, yo battar ruhiyat, tabiat, yo battar so'kish eshitaman deb o'ylaydi, yo shu yo'l orqali men hozir erimni tarbiyalayman deb o'ylaydi. Juda bir qanaqadir sal ahmoqona yu latifalar bor. O'sha ayol xafa bo'lib o'tirganda eri, "Ha, nima bo'ldi? Yana xafa bo'ldingmi? Aytaylik, men krushkani qora berganim uchunmi?" "Yo'q," deydi ayol. "Ha, suvni kam qo'yib qo'ydimmi?" "Yo'q, yo'q," deydi. "Ha, suvmas boshqa narsa ichamidi?" deydi. "Yo'q, bilasan, u narsani yomon ko'raman." "A, xo'p, nima esa krushkani bekor buni qarangini olibsiz," deydi. Birinchi topgani to'g'ri bo'ladi. O'shani yo'q deydi ayol. Nimaga? Shu bilan erini tarbiya qilmoqchi, jazolamoqchi bo'ladi xolos. Yana bu boyiga nimaga borib taqaladi? "Men haqman, men bilaman qanaqa qilish kerakligini." Men aytaman, ziddiyat qilishni o'rganish kerak ekan. Konflikt, oilada konflikt bo'ladi, ziddiyat bo'ladi. Bu siz iloji yo'q. Rivojlanish bo'lmaydi. O'sha ziddiyatda ochiqchasiga munosabatlarni aniqlab olish kerak ekan. Menga qilgan mana bu munosabatingiz yoqmayapti. Iloji bo'lsa, buni to'g'rilab bering, iltimos, yaxshi gap bilan. Endi tushunmasa, demak, ayol o'zgarish kerak. Agar shu oilani saqlab qolmoqchi bo'lsa, demak, mutaxassis bilan borib ishlaydi. Ayniqsa hozirgi vaqtda shunaqangi bir tezlashib ketdi-ku zamon. Texnik progressda erkaklar o'zgarib ketyapti, ishdan kelmayapti, ayollar uyda o'tirib qolyapti. Ko'pchilik ayollar oilani saqlab qolishni istaydi va ruxsatnomalarga munosabat murojaat qilib, munosabatlarini o'zgartirganda er o'zgaryapti. Rahmat Abdulla aka. Bugun shunday bir mazmunli ko'rsatuv bo'ldi degan umiddaman. Ko'plar o'zi uchun kerakli xulosalarni olishdi, muammolarga yechim topiladi degan umiddamiz va bugungi ko'rsatuvimizning baxtli qo'ng'iroq egasini ham efirga ulaymiz. So'nggi savolni eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Qanaqa tushib qolganman deb chiqdik-ku, shu qanaqa chiqib ketish yo'llarini menga o'rgatdingiz. Nimaga? Nimaga? Tushkunlikdanmi? Savolni yana bir karra qaytarib o'ting. Men tushkunlikka tushib qolganman, qanaqa chiqib ketsam bo'ladi? O'zingizga bo'ladigan pretenziyalarni kerak emas yostiq olib uring. Xuddi o'zingizni ismingizni aytib, o'zingizni o'zingiz urganday urasiz. Ichingizni bo'shating. Ichingizda o'zingizga nisbatan pretenziya bor. Ana shu narsa tushkunlikka sabab bo'lyapti-da, siz chiqara olmayapsiz. Hech bo'lmasa yastiqqa chiqaring. Kerak emas yastiqni olib, ros urib, o'zingizni ismingizni aytib, haqoratlar qilib, so'kib, yomon so'zlarni hammasini ichingizdan o'zingizga bo'ladigan nafratni chiqaring. Har kuni 1 soat 1 soat qiling. Bir deyarli 3 kun yo 7 kun yetadi. O'zingizni chiqarib bo'lgandan keyin o'zingizni shu turishda avvalambor minnatdorchilik bildirishingiz kerak. Mana mana shu harakat qilib savolni berganingiz uchun hech bo'lmasa o'zingizga minnatdor bo'ling va ana undan yuqoriroq daraja o'zingizni shartsiz ravishda sevishni o'rganishingiz kerak. Shu turishda siz o'zingiz bilan o'zingiz o'lgunizcha birlasiz. Men aytaman, hatto o'limdan keyin ham insonni o'ziga bo'ladigan mehr-muhabbati davom etar ekan. Chunki bu mehr-muhabbat bizning ruhimizga o'tirar ekan. Ichingizda ilohiy ruh bor, ilohiy qalb bor. Ana o'sha qalbda
qovmolchani deydi-yu, aslida mehr muhabbat va minnatdorchilik o'tirish kerak. Sizni ruhiy, sizni qalbi, sizni tanangizda sizni mehr muhabbatingizni olish uchun kelgan. Siz agar shu mehr muhabbatni o'zingizga bermasdan faqat pretenziya bilan yashayversangiz, tushkunlikdan chiqa olmaysiz va kasallikka olib boradi. Demak, birinchi qadam pretenziyalarni chiqarasiz, yasto qurib chiqarib yuboring. Ikkinchisi minnatdor bo'ling, uchinchisi o'zingizni yaxshi ko'ring. Bunga jarayonga vaqt kerak. Bu 1 soatda bo'lib ketadi deb o'ylamang buni. Bizani qalbimizga, ruhimizga inert holati juda kuchli, katta ekanda, ya'ni katta miqdorda axborot, informatsiya hissiyotlari yig'iladi. Va uni masalan siz yoshingiz 35 ta bo'lsa, hozir 35 yillik alamni 3,5 soatda chiqarib yubora olmasligingiz mumkin. Bunga kunlar, balki oylar ketib qolar. Va mutaxassis ko'magi ham kerak albatta, bo'lishi mumkin. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, mutaxassisga uchrashishingiz kerak albatta. Rahmat deymiz Abdulaka bugungi mazmunli ko'rsatuv uchun. Shaxsan o'zim ham sizdan kerakli ma'lumotlarni oldim. Aynan oila, farzandlar, turmush o'rtoq bilan munosabatlarni qurish borasida. Azizlar, agarda Abdulakani yordami sizga kerak bo'lsa, demak ekranlaringizda ularni telefon raqamlarini keltirib o'tamiz. 90 kodi bilan 962 46 26, 97 kodi bilan 729 46 26. Shuningdek, ularni Telegram, Instagram, YouTube va Facebook orqali ham topish imkoniyatingiz bor. Abdulla Saidkamalov va Abdulla psixolog guruhi degan Telegram kanallari ham bor ekan. Bemalol kirib murojaatingizni bildirishingiz mumkin va umid qilamizki, ko'nglingizga taskin topasiz. Azizlar, bizlarni tomosha qilganingiz uchun tashakkur deymiz. Abdulla aka, mazmunli suhbat uchun yana bir karra rahmat aytamiz. Bir soat tinmay so'zladingiz. Maza qildim. Ashterlab maza qildingizmi? Aslida mijozlarga ko'mak berish, kimningdir mushkulini oson qilish ham bir savobdormi? Albatta, bu katta birinchi o'rindagi xalqqa xizmat ekan, nima degan? Xalqqa xizmatimiz deb foydamiz tegayotgan bo'lsa, biz maqsadimizga erishyapmiz deb o'ylaymiz. Abdulaka, o'zingizdan yaxshi energetikani taratayapsiz va mana shunda energetikani qabul qilasiz degan umidamiz. Azizlar, sog'-salomat bo'ling, bizlarni albatta kuzating. Rahmat, sog' bo'ling.